Assalomu alaykum, vatandoshlar, aziz ukalar. Bugungi reysimiz Toshkent Moskva, Toshkent Kazan, Toshkent Ufa, Toshkent Perm chiqayotgan прямой reyslarimiz. Ko'p aka ukalar kelyapti, telefon qilishib kelyapti, Xorazmdan bormi reyslar deyapti. Aka ukalar, Xorazmdan, xudo xohlasa, qo'yiladi reyslar, прямой reyslar qo'yiladi. Через Toshkent ketiladi faqat. Потому что Xorazm граница si yopiqligi uchun через Toshkent ketadi. Reyslarimiz dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari прямой reyslar Abu Saxiy masjidi oldidan bo'lyapti. Har bitta insonga 40 kilogacha yuk mumkin, aka ukalar. Ko'rib turibsizlar, mana avtobuslarimiz посадка ga turibdi. Bugungi reysimiz Toshkent Kazan, Toshkent Ufa, Toshkent Perm chiqayotgan прямой reyslar. Kimga shunaqa ishonchli nomerlar kerak bo'lsa, ekranlarga yozib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.